Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da aytadı ki Allahu yuhibbul muttahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala pokiza kimsalarni yaxshi ko'radi. Demek Allah subhanahu wa ta'ala yaxshi ko'rgan bandalar qatoridan bo'lishligi uchun ham kishi tahorat ahkomlarini o'rganish kerak bo'ladi. Xo'p, endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Ikkinchi masala tahoratning shariatdagi ma'nosi va uning ikki turga bo'linishi. Tahoratni shariatdagi ma'nosi ulamolar aytishadiki, at-tahoratu raf'ul hadathi va zawalul khabathi. Tahorat bu hadasdan va khabasdan poklanish. Hadasdan va khabasdan poklanish. Endi bu ko'pchilikka tushunarsiz bo'lishi mumkin. Lekin o'zbek tiliga yaqinlashtirib aytadigan bo'lsak, nima deyishimiz mumkin? Tahorat deganimiz ma'naviy nopoklik va hissiy najosatdan poklanish. Xo'p. Hadasdan poklanish, ya'ni ma'naviy nopoklikdan poklanish. Hadas deganimiz nima? Hadas deganimiz betahoratlik, ma'naviy nopoklik. Ya'ni hozir bir kishi tahorati yo'q bo'lsa, shu kishi ma'naviy jihatdan nopok hisoblanadi. Agarki hozirgina cho'milib chiqqan bo'lsa ham, lekin shariat nazdida tahorat olmaguncha bu kishi ma'naviy jihatdan nopok hisoblanadi. Mana shu ma'naviy nopoklikni ketkazish tahoratni bir turi bu. Hadasdan poklanish deyapmiz. Hadasdan ya'ni ma'naviy nopoklikdan poklanish va hissiy najosatdan poklanish. Xo'p, shundan bilinib turibdiki, tahorat ikki qismga bo'linishi. Birinchi qismi hadasdan o'sha ma'naviy nopoklikdan poklanish. Xo'p, hadas deganimiz nima ekan? Hadas deganimiz bu ma'naviy nopoklik dedik. Bu hadasni o'zi ikki qismga bo'linishgan ulamolar. Betahorat bo'lib yurish bu kichik hadas. Bu kichik hadas. Beg'usl yurish, ya'ni g'usl vojib bo'lgan kishi g'usl olmasdan yurishi bu katta hadas deyishgan. Kichik hadas bor, katta hadas bor. Endi mana shu hadasdan poklanish, ma'naviy nopoklikdan poklanish nima bilan bo'ladi? Kichik hadasdan tahorat bilan poklaniladi. O'zimiz odatda tahorat qilamiz, shu tahorat bilan poklaniladi. Beg'usullikdan, katta hadasdan g'usl olish bilan poklaniladi. G'usl olish bilan poklaniladi. Demak, ikkita hadasni muqobilida ikkita tahoratni turi bo'lyapti. Bizda kichik hadas bor. Kichik hadasni nima bilan ketkizamiz? Tahorat olish bilan ketkizamiz. Katta hadasni g'usl olish bilan ketkizar ekanmiz. Xo'p, mana shu hadasni ketkazish bu tahorat deyiladi. Tahoratni bir turi hisoblanadi. Hadasni ketkazish. Ya'ni ma'naviy nopoklikni ma'naviy nopoklikdan poklanish desak ham bo'ladi. Ma'naviy bo'lganini sababi ko'z bilan ko'rmaysiz-da. Ikkita kishi o'tirgan bo'lsa yonma-yon, biri tahoratli bo'lsa, biri tahoratsiz bo'lsa. Hech qachon qarab turib nima qila olmaysiz? Ajrata olmaysiz, bu tahorati bor ekan, bu tahorati yo'q ekan deb hissiy biron bir alomat bilan ajrata olmaysiz. Bu ma'naviy. Tahorati bor kishi pok hisoblanadi. Tahorat olmagan kishi nopok hisoblanadi. Agarki o'sha tahorat olmagan kishi hozir yuvinib chiqib top-toza bo'lsa ham, bu tahoratli kishini usti kir bo'lsa ham, usti boshi kir, sochlari chang bo'lishi mumkin. Lekin tahorati bor bo'lsa, bu shariat nazdida pok hisoblanadi. Tahorat olgan bo'lsa, tahoratli bo'lsa, u pok hisoblanadi, nargi kishi esa nopok hisoblanadi. Agarki badani top-toza bo'lsa ham. Xo'p. Demak, ma'naviy nopoklikdan poklanish yoki tozalanish nima bilan bo'ladi? Yo tahorat bilan, yo g'usl bilan bo'ladi. Kichik hadasdan tahorat bilan poklanadi, kattasidan g'usl bilan poklanadi. Tahorat bilan g'usl suv bilan bo'ladi. Endi suv topmagan kishi suvni o'rniga nima qiladi? Tayammum qiladi. Tayammum qiladi. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ma'naviy nopoklikdan, hadasdan poklanishni uch xil tahorat yo'li bilan poklansa bo'ladi. Yo tahorat, yo g'usl, gohida tahorat, gohida g'usl, gohida
tayammum bilan poklaniladi. Suv topilmaganda, tahorat bilan g'usl olishda imkoni bo'lmaganda unda tayammumga o'tiladi. Xo'p, endi ikkinchi turga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi turi nima deyilyapti? Tahorat deganimiz ma'naviy nopoklikdan va hissiy najosatdan poklanish dedik. Demak, najosatdan poklanish ham tahoratning bir turi. Tahoratning bir turi. Namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi albatta tahoratli bo'lish bilan birga tanasidagi najosatdan ham poklanish kerak. Faqat tanasidagimi? Ham tanasidagi, ham kiyimidagi, ham namoz o'qiyotgan yeridagi najosatdan nima qilinish kerak? Poklanish kerak. Bu ham poklikning bir turi. Demak, mana shu tahoratning ma'nosidan kelib chiqib ayta olamizki, tahorat nechaga bo'linar ekan? Ikkiga bo'linadi. Yo hadasdan poklanish, yo najosatdan poklanish. Tahoratning ahkomlari ham asosan mana shu ikkita mavzudan, ikkita katta mavzudan tashqariga chiqmaydi. Fuqaholar tahorat bobida asosan mana shu ikkita katta mavzu haqida gapirishadi. Qanday tahorat olinadi? Qanday g'usl qilinadi? Qanday tayammum qilinadi? Bu tahoratning birinchi turi. İkinci turu da nima narsalar najosat sanab o'tishadi. 1 2 3 deb turib najos narsalarni sanab o'tadi. Shu narsalarni bayon qilib chiqadi-da, keyin o'sha najosat narsalardan qanday poklaniladi? Gohida kiyimingizga tegadi, uni qanday poklaysiz? Gohida gilamga najosat tushadi, uni qanday poklash kerak? Gohida suvga najosat tushadi, uni poklashda imkoni bormi yoki yo'qmi? Qanday poklanadi, poklashda imkoni bo'lsa, shularning hammasini tahorat bobida o'rganiladi. Tahorat bobida o'rganiladi. Usmon radhiyallohu anhu tahorat olishni nafaqat so'zni o'ziga cheklandi bayon qilib qo'ya qoldilar, balki idish olib kelishni talab qilib, odamlarning oldida fe'li ravishda tahoratni qanday qilinishini ko'rsatib berdilar. Shuni ham o'tirib o'rganishga muhtojmizmi? Odamlar oyga chiqyapti-yu, hali ham tahoratda o'tiribmizmi? deydiganlar bor. Tahorat bu islomdagi eng buyuk bo'lgan rukun ibodat, namozga taalluqli bo'lgan, namozning eng asosiy shartlaridan bo'lgan bir ibodat. Odamlar nima desa desin, lekin mo'min kishi o'sha tahoratini o'rganish bilan, namozni o'rganish bilan faxrlanadi. Nibalu shaw